Xullas, ko'ramiz. Bu telefonda ko'rib turibsiz, sizga hozir teskari turibdi, mayli, hechqisi yo'q. Yechib ko'ramiz. Sizga o'yin bo'lishi uchun. Qarang. Hatto tana haroratini ham o'lchar ekan. Bu yerda bir nechta programmalar, bularda nima xullas tibbiy yordam ham bor ekan, nimaligiga uncha tushunmadim. Bu yerda mana telefon, oyoq qadamlari, yana nimalardir bor. Telefonga kirib ko'ramiz mana. Xullas, Bluetooth ulaganingizdan keyin telefon o'rnida ishlatsangiz ham bo'ladi yoki o'zini telefon hisobda ishlatsangiz ham bo'ladi bemalol. Buni hozir o'chiramiz. Yurak urishini tekshiradigan. Bu yerda ham bir nechta programmalar. Xohlaganingizga qo'ysangiz kerak. Buni juda ham ko'p ekan programmasi. Bu yerda yana bir qancha programma. Telefon, hatto SMS, kontakt. Qolganlarga uncha tushunmadim. Sport rejim, oyoq shagat qadamlari. NFS, hatto MPS, buni kartaga ulab pul to'lashingiz ham mumkin ekan hatto. Musiqa, soatni o'zi, nastroykalar, GPS'lar, vaqt, mikrofon, hatto qo'lingizga taqilgan holatda bemalol suhbatingizni yozdirib olishingiz mumkin. Kim bilan gaplashib o'tirgan bo'lsangiz ham. Hatto fonarik ham bor. Telefon, hatto so'z yordam chaqirish imkoniyatingiz bor bunda. Bu yerda juda ham programmalar ko'p. Nastroykalar ham bor hatto.